Вот это бы я, типа, да, да, смайлик проявился, минус и смайлик. Yani, минус деген үшін зор деген мағынада да. Yani, честно қаралыпты вазетке. Честно. Честно. Роста келмеге, отонез үшін сарплаген суммейза, плюс опқырмайды. Мен сарплемейді, мұшмас ма? Отонамыз үшін қанша сарпласек кәм. Ota-onamiz uchun hamma narsa qilishga men har doim tayyorman. Qilaman ham, risk bo'lishdan qat'iy nazar. Qilaman. Lekin baribir foyda olib kelmasligini bilib turgan holatda qilaman. Bilib turaman, menga hozir bu pul foyda olib kelmaydi, na ota-onamga foyda olib kiradi. Bilib turaman. Lekin qilaman. Ota-onamligi uchun qilaman, ularni yaxshi ko'rganim uchun qilaman. Lekin bu pul har doim risk. Foyda olib kirishi ham mumkin, olib kirmasligi ham mumkin. Ota-onangizni rivojiga, sog'ligiga, kelajagiga yordam berishi ham mumkin, bermasligi ham mumkin. Lekin bermaslik ehtimoli yuqori. 30 ga 70. Yaqindagina onam kelib ketdi, o'g'lim uchun pul kirgizdim, investitsiya kirgizdim. Bilardim, bu pul ota-onamga ularni xohishi bilan kiritilayotganligi yo'q. U farzandlarini xohishi bilan kiritilayotgan summa edi. Ya'ni ota-onam xohlamagan narsani biz farzandlar ularga foydali deb turib kirgizyapmiz, lekin ota-onam xohlamaydi bu narsani. Yaxshi miqdorda pul kirgizdik ularga, ularga foyda bo'lishi uchun, ularga yaxshi bo'lishi uchun deb qaradik farzandlar nomida. Lekin ota-onam bu yoqda yashamaydilar, Qashqadaryoga ketdilar. Bo'ldi, stop, to'xtadi o'sha. Biz kirgizgan pul bir oy ishlab berish kerak edi ularga. Bir oy ishlash kerak edi. Stop. Bu yoqda shaharda paytlarida, Toshkentda paytlarida biz o'sha kirgizilgan yo'nalishdan 2 kun foydalandilar. 2 kun foydalandilar, 2 kun naf oldilar. Bizga borligimiz uchun, bizni qo'ymaganimiz uchun-da. Lekin yo'qqa ketdilar, stop to'xtadi. Oyjon, qilyapsizmi, so'rayman. Qilyapsizmi, nima qildingiz, to'xtab qolmadingiz? Voy, yo'ldan kelib davlaydan chiqib qoldi. Voy, ishlarim yig'ilib qolgan ekan, uni qilib qoldim. Voy, anaqa telefonim ishlamay qoldi, yana nimadir bo'lib qoldi. Xullas, qilgilari yo'q. Umuman qilgilari yo'q. Lekin kam miqdorda kirgizganimiz yo'q. Ya'ni bu ham risk. Yo, olib kiradi, yo, olib kirmaydi, lekin olib kirmaslik foizi 70, olib kirish foizi 30, agar osha bo'lmagan bo'lsa. Shuning uchun chesna qarang, javoblaringizga har biringiz ichingizda qarang-da javobingizga. Sizga olib kiradimi, yo'qmi? Biz qilishimiz kerak, kerak emas emas. Farzandimizga, yaqinlarimizga, ota-onamizga. Men hozir ikkita главный insonni aytdim-da siz uchun. Ko'p sarflaymiz bularga pul. Ota-onamizga, farzandimizga ko'p sarflaymiz. Ya'ni ko'p risk qiladigan summamiz mana shu. Va ko'p foyda olib keltirmaydigan sarflagan riskli pulimiz ham mana shu. Qilishimiz kerak. Yaxshi ko'rganingizdan qilishingiz kerak. Ularga nimadir qilib berish uchun, ularga nimadir natija berish uchun, ularni o'zgartirish uchun, ularni hayotida qanaqangidir o'zgartirish kirgizaman deb turib qilmang. Shunchaki qilsangiz bo'ladi. Lekin o'zgartirish kirgiza olishingizdan kirgiza olmasligingiz miqdori katta bo'ladi. Shuning uchun ota-onaga ham, farzandga ham o'zingizga risk qilmagan summangizni kirgizishga tavsiya etiladi. Ya'ni sizni pullaringiz qanday sarflanishi kerak? Birinchi sarflaydigan summa har doim risksiz summa, bu o'zingizga sarflaydigan summa. Ya'ni xavf keltirmaydigan, xavf tug'dirmaydigan summa o'zingizga sarflanadigan summa bo'lishi kerak. O'zingizni dam olishingizmi, o'zingiz uchun kitob olasizmi, o'zingizni qanaqangiz talantingizni rivojlantirasizmi, o'zingizga seminar trening sotib olasizmi, o'zingizni treningga olib borasizmi, o'zingizga kiyim-kechak qilasizmi, o'zingizni imijingizni o'zgartirasizmi,
O sizga qandaydir komfort sharoit yaratasizmi? O'zingiz uchun siz qiling farzandingizga ham, o'zingiz uchun siz qiling ota-onangizga ham. Ya'ni farzandingizni farzandingizga rivoyati uchun sarflagan pul sizga ma'qul kelsa qiling. U uchun emas. Ya'ni biz ko'pincha farzandimizga sarflaymiz, ota-onamizga sarflaymizda masalaga sarflovdim. Qani, nima qildi? Natijasini so'raysiz. Men seni repetitorga qo'ydim angliskidan, bolangiz ketasizda. Qani menga bugun 5 tilni o'rgatib kelding? Balkimmi bolangiz qiziqmasligi mumkin angliskiga. Lekin uni bilishi sizga yoqimli bo'lgani uchun qo'yyapsiz. Uni angliskini bilishi sizga yoqimli bo'lgani uchun qo'yyapsiz. Ona repetitorga. Ya'ni agar sizga yoqimli bo'lsa qiling va talab qilmang. Uni o'rganish sizga yoqimli bo'lsa qiling-ku, talab qilmang. Uni ertangi kelajagi uchun qilyapman deb turib, talab qilishga o'tib ketdingizmi? Bu pul na farzandingizga naf keltiradi, na sizga naf keltiradi, o'rtada konfliktga olib keladi.